Giorgio Armani'nin yangi liboslar to'plami Milan modalar haftaligida odatda katta sondagi yasangan, tusangan odamlar tomonidan qarshi olingan. Lekin bu yil bo'm-bo'sh teatrda bo'lib o'tdi va onlayn namoyish etildi. Bu Italiya hamda dunyo bo'ylab halokatli koronavirusdan ziyon chekkan sohalardan faqat bittasigina xolos. Italiyalik mas'ullar keskin cheklovlarga qo'l urishmoqda. Milan va Venetsiya yaqinidagi koronavirus o'choqlarini ihotalashayotir. Bu yerda allaqachon 150 dan ortiq holat aniqlangan. Vaziyat hali epidemiya darajasiga yetmagan. Ammo virus tarqalishining oldini olish uchun odam ko'p joylarga bormagani ma'qul. Janubiy Koreyada esa vaziyat bundan-da yomon. Mamlakat o'ta hushyorlik holatida. Qurbonlar soni jadallik bilan ortib borayotir. Oilamiz bilan tashqariga chiqmaslikka harakat qilyapmiz. Do'konga bir chiqishda ko'proq narsa olib kelishga urinyapmiz. Ko'chaga chiqishdan cho'chib qolganmiz. Tibbiyot mulozimlari global epidemiyaning oldini olish uchun vaqt boy berilayotgandan xavotirdilar. Virus chetga tarqab ketmasin degan uyda Eron bilan chegaralar yopilmoqda. Eronning o'zida esa mas'ullar virusdan bir o'lim holatini qayd etishdi. Virusni jilovlash uchun qator viloyatlardagi maktablar, oliygohlar, madaniy markazlarni yopishga buyruq berishdi. Ammo zarar ko'rgan hududlardagi aholi hanuz xavotirda. Vaqtga qarshi bu holat bir qancha viloyatlarda kuzatildi. Boshqa viloyatlarda ham o'lim hollari qayd etildi. Bu esa zararlanish miqyosiga qarab qurbonlar soni ko'p ekaniga ham dalolat qiladi. Xitoy esa koronavirus o'chog'i bo'lgan Uxandan yana aholining chiqishini cheklab qo'ydi. Virusga yangidan chalinish hollari kamayib borayotgan esa-da bir oydan buyon ihotalab qo'yilgan Uxan hali beri ochilmaydigan ko'rinadi.